Bugün 2022 yıl 12 dekabr sog'lom turmush klinikamiz doktor Jalilovni qabuliga navbatdagi bemorimiz gidrotsefaliya diagnozi bilan tashrif buyurishgan 8-avgustda kelishgan. Hozir 2-marotaba kelishlari mana bu yerda tomografiyalarni ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda bosh miyada oqarib turgan joylarda suv bor. Bu yerda ham suv bor. Ko'rishingiz mumkin. Hozir qanday o'zgarishlar bo'lganini eshitib olamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xorazmdan keldik. Bahram Asadbek o'g'lim. Gidrosefaliya kasalligi bilan keldik. 1-marta avgust oyida keldik. Agar holatiga qaraganda hozir yaxshi, dekabr oyida 2-marotaba kelishimiz. Yaxshi o'zgarishlar, harakatlar yaxshi. Qo'llari ham ochilib qoldi bir tarafi. Yaxshi o'zgarishlari, shukr Allohga rahmat. Bu yerga kelishimizdan oldin Xorazmda davolandik. Keyin YouTube'dan ko'rib shukr Allohga bu yerga keldik, Sog'lom turmush klinikasiga. O'zgarishlari yaxshi hozir. 2-marotaba kelishimiz. Harakatlari, ishtahasi yaxshi. Doktorga rahmat. Rahmat opa. Hurmatli bizni kuzatib turgan obunachilar, Asadbek bemorimizga qo'llarini duoga ochib, Allohdan shifo so'rashlarini tilab qolamiz. Tezroq tuzalib, tengdoshlarining qatoriga yetib olsin. Bizni kuzatishda davom eting. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizni ko'rib turganimizda xursandmiz. Klinikamizda yaxshi bo'lib ketsin, ilohim. Rahmat.